Oilam bilan maza qilib yashashim uchun tinch elitni mahallada sifatli qurib bitkazilgan hovli keladigan mijozlarimiz uchun juda ham zo'r taklif. Yunusobod tumani 15-kvartal Xiyobon mahallasida 5 sotuv yer maydoniga qurib bitkazilgan shu foizli xonadonimizni sotuvdi. Jiloy maydoni 650 kvadrat metr, mahallasi juda ham zo'r. Axlaniyami mahalla. Shlagbaumlar bilan yopib qo'yilgan, ko'rishingiz mumkin. Hovlimizni ikki tomonlama xodi bor, ko'cha tomonda ham atjenli xod, mashina qo'yish uchun joylar qoldirib ketilgan. Eshikdan kirishimiz bilan chap qo'limizda ikkita mashinaga navesli joy, podvalga tushib ketadigan lestnichalar qoldirilgan. Binomiz 3 qavatli. Bu yoq tomonda o'ng qo'limizda umumiy hojatxona va dushvoy joylashgan. Atjenli xod qo'yilgan. Mehmonlar keladigan bo'lsa, shu dushvoydan foydalanishsa bo'ladi. Yozgi oshxona joylashgan. Oilaviy maza qilib o'tirasizlar. Bu uyimizda hech kim yashamagan, polnusi remont qilib bitkazilgan va unaqa ko'p turilmagan. Konditsioner, polnusi fasad qismi naturalni travertindan qilingan. Sizlarga uyimizni ichki tomonidan dizaynlarni, remontlarni ko'rsatib o'taman. Chap qo'limizda oshxonaga eshiklar qoldirilgan va asnavni xodimiz. To'g'rida ko'rishingiz mumkin, yana bitta eshik qoldirib ketilgan. Videomizning oxirida sizlarga ko'rsatib o'taman. Ko'cha tomonidan ham fasadlari, mashina qo'yish uchun joylari qoldirib ketilgan. Kirishimiz bilan kattagina xol. Remontlarga ahamiyat beringlar, juda ham chiroyli chiqqan. Birinchi xonamiz oshxona, chap tomonda boshlanadi. Oshxonamizni mebel texnikalarga ahamiyat beringlar, sifatlilari qo'yilgan. Franki firmasi tegishli texnikalar qo'yilgan, gaz plitali, ko'cha chiqib ketish uchun antenna eshik, abo'ylarimiz italyanskiy, umumiy hojatxona, sanuzel va gostevoy spalni joylashgan. Birinchi qavatimizni spalnisi ikkita, bitta uyda yashaydiganlar uchun va antenna gostevoy ham qoldirilgan. Kattagina xol, chap qo'limizda kattagina zal. Mehmonlar shu yerda kutib turasizlar, maza qilib ko'rishingiz mumkin. Dokumentlar hammasi joyida. Birinchi qavatga tegishli spalniyni ko'rsatib o'taman sizlarga. Hamma xonada klimat kontrol bor. Spalniyimizni ko'rishingiz mumkin. Ichida o'zini sanuzel bilan. Sizlarga uyimizni ikkinchi qavatini ko'rsatib o'taman. Ikkinchi qavatga chiqayotganini ko'rishingiz mumkin. Lestnichamiz haqiqiy yong'oqdan qilingan. Daje mana svetlagicha ham hali qo'yilmagan, pastda yashalmagan bu uyda. Kattagina xol, balkon, balkondan mahallaga chiroyli vid ochiladi. Yana bitta katta zal. Zalda abo'ylarga atjenli vid berilgan ekan, tikilgan abo'ylar. Xonalarga bo'lingan, katta oila yashashi uchun hamma sharoitlar qilingan. Ikkinchi qavatga tegishli spalni, ichida sanuzel bilan va bu yoq tomonda yana xonalar joylashgan. Chap qo'limizda ikkinchi qavatga tegishli malli oshxona joylashgan. Bitta xona, bolalar yotoqxonasi degan bo'ladi. Yana bitta xona va umumiy sanuzel joylashgan. Sizlarga uyimizning podvalini ko'rsatib o'tirmayman, sababi videomizda cho'silib ketyapti. Podval splashnoy, kotelniylar joylashgan. Sizlarga finalni vidga uyimizni orqa tomonidan fasadni vidini ko'rsatib o'taman. Finalni vidga uyimizni orqa tomonidan fasad qismini ko'rishingiz mumkin. 100% naturalni travertindan qilingan. Bitta mashina uchun joy, ikki tomonlama zelenaya zonaga joylar qoldirib ketilgan va odam kirib chiqishi uchun kalitka. Pasta nomerni yozib qoldiraman, uyimizni narxlarini yozib qoldiraman. Bemalol telefon qilib to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Hammaga rahmat, xayr-sog' bo'linglar.